Britaniyaning go'zal go'shalari ko'pincha munosib baholanmaydi. Shu bois bu diyorning hayvonot olamiga sayohat qilib, yam-yashil o'tloqlari, qirg'oq bo'yi hududi, olti mingdan ortiq orollari haqida so'zlab bermoqchimiz. G'oyat antiqa jonzotlar hayotini kuzatib, tanish va notanish hayvonlar xususida hikoya qilamiz. Sayyoramizning g'oyat g'aroyib bu go'shasida odamlar million-million jonzotlar bilan yonma-yon yashaydi. Ko'pchilik o'z uyim deb bilgan bu maskan chinakam tabiat mo'jizasi sanaladi. Buyuk Britaniyaning yovvoyi tabiati. Suv havzalari. Devonshirning xilvat bir go'shasida to'silgan suvlar, to'g'onlar tizimi mavjud. Bu botqoqliklarda hayot qaynaydi. Ushbu suv havzalari atigi bir necha yil avval paydo bo'lgan. Ammo bu suv olamining paydo bo'lishiga insonlarning daxli yo'q. Britaniya daryolarida asrlar davomida bo'lmagan hayvonlar tomonidan yaratilgan bu to'g'onlar. Gap suv qunduzlari haqida ketmoqda. Devonshir hovuzlarining birida 8 ta hayvondan iborat to'da yashaydi. 2 ta ota-ona suv qunduzi va ularning 2 yoshga yetmagan bolalari. Mehnatsevar bu jonzotlarning jussasi itlarnikidek keladi. Suv qunduzlari irmoq va jilg'alarni to'sib, 6 ta to'g'ondan iborat, eni bir necha metr, balandligi 2 metr keladigan shov va pog'onali sharshara barpo qilgan. Natijada 6 ta chuqur to'g'on va suv qunduzlari yashab, o'ziga yemish topadigan alohida boshpana yuzaga kelgan. Ularning onasi suvda yashashga juda yaxshi moslashgan. Pardali panjalari va tekis dumi uni mohir suzuvchiga aylantiradi. Ammo dumining boshqa vazifasi ham bor. Suvni shapillatib, oilasini xavf-xatardan ogoh etadi u. Suv qunduzlari eng ko'p Shimoliy Amerikada joylashgan. Yevropadagi suv qunduzlari go'shti va mo'ynasi tufayli qirib bitirilgan va 400 yil avval Britaniyada butunlay qolmagandi. Ammo hozirda suv qunduzlari yana Britaniya hududiga keltirildi va daryolarga kichik-kichik oilalari joylashtirildi. Suv qunduzining terisi ikki qatlamdan iborat. Qalin tivit qatlam issiqni ushlab tursa, uzun yungi suv o'tkazmaydi. Bunday yungni toza saqlash uchun vaqt va mehnat zarur. Suv qunduzlari soatlab yungini tozalaydi. Uning dumi tutashgan joydagi bezlari suvni itaruvchi maxsus modda ishlab chiqaradi. O'tkir old panjalari bilan suv qunduzi bu moddani butun badani bo'ylab tarqatadi. Bu xonada yaxshilab qichinib ham oladi. Suv qunduzlari hayotining asosiy qismini turfa o'simliklarni yeb o'tkazadi.
Zero u o'txo'r jonzot. Shuningdek, to'g'on qurish va ta'mirlash uchun shoh shabba yig'adi. Bir qarashda suv qunduzlarining tashvishi yo'qdek ko'rinadi. Aslida esa tinim bilmaydi ular. Kech tushib tun kirgach, bu kemiruvchilarning hayoti yanada faollashadi. Shildirashiga qarab erkak qunduz qayerdan suv oqib tushayotganini aniqlaydi. Yoriq kattagina, to'g'onga xatar soladi bu. Ta'mirlash ishini kechiktirish mumkin emas. Boshlanishiga yoriq balchiq bilan yopiladi. Keyin esa suv qunduzi ishonchli, mustahkam qurilish ashyolarini izlab ketadi. Suv qunduzlarini tug'ma o'rmon kesuvchi desa bo'ladi. Tig'day o'tkir tishlari yordamida u 2 metrlik daraxtni 5 daqiqada ag'dara oladi. Yoriq zudlik bilan yopildi. Xavf-xatar bartaraf etildi. To'g'onni bunday saqlash ancha kuch-quvvat talab etadi va suv qunduzining ishchanligi hovuzda yashovchi jonzotlarning hayotini saqlab qoladi. Britaniya suv havzalarining qirg'oqlari sayr qilish uchun juda ommalashgan. Agar omadingiz chopsa, mana bu mavjudotni ham uchratib qolishingiz mumkin. Turfa asarlarda unga turlicha nomlar qo'yilgan. Tabiat esa suv kalamush nomi bilan tanilgan. Bu kemiruvchi hayvon juda harakatchan bo'lib, ko'p kuch sarflaydi. Shu bois bir kunda o'z vaznining 80% miqdorida yemish yeydi. Inson vazniga qiyos qilinganda 50 ta karam degani bu. Suv kalamushning uzun old tishlari uning yemishini tashkil etuvchi 227 xil o'simlikning hammasini tinchitishga qodir. Ammo bu hayvon asosiy kuch hamda vaqtini boshpana izlash uchun sarflaydi. Suv kalamushlar qirg'oq bo'yidagi xilvat va bexatar inlarga joylashadi. Har yoz mavsumi yosh suv kalamushlar boshpana izlashni boshlaydi. Hamma eng yaxshi joylarni talashadi. Birin-ketin yangi boshpanalarga kirib oladi ular. Mana bu suv kalamush yaxshigina joy topdi va unga kirishga yashirin yo'l qazimoqchi. Juda ma'qul joy. Yemish ham shundoq yonida. Ser suv yangi o't o'lan. Yana bir suv kalamush ko'rindi. Ammo hech kim uni kutayotgani yo'q bu yerda. Suv kalamushlar o'z hududini qo'riqlab, hayot-mamot jangiga tayyor bo'ladi. Suv kalamushning dumi ko'tarildi. Demak, jang tugadi. Bosqinchining taslim bo'ldim degani bu. U qochib qutuldi. O'ziga im qazirkan, suv kalamush yemish mo'l qochish uchun ham yo'l bor bo'lgan joyni izlaydi. Chunki uning kushandasi bo'lgan yirtqichlar ham borda. Bu kemiruvchilarning kamdan kami 2 yoshgacha yetib boradi. Issiq kunlar kelish bilan Britaniya botqoqliklarida yashovchi yana bir jonzot uchun jo'shqin hayot boshlanadi. Bahor qurbaqalar uchun juftlashish mavsumi. Ular Somer Citydagi mana bunga o'xshash katta suv havzalariga yig'iladi. Qishki uyqudan uyg'onib,
tabiiy instinktga bo'ysunib, qurbaqalar 3 kilometrgacha bo'lgan masofani bosib o'tib, o'zi tug'ilgan joyga oshiqadi. Erkak qurbaqalar birinchi bo'lib yetib keladi va sabrsizlik bilan kuta boshlaydi. Britaniyaning eng xushmanzara maskanlari Shimoliy Angliya va Shotlandiyadagi chuqur ko'l va ko'rfazlar manzarasida namoyon bo'ladi. O'n ming yillar avval harakatdagi qalin muz qatlamlari bu yerlarni kesib kirib kelgan. Muz erigach esa suv pastliklarini to'ldirgan. Cairngorm milliy bog'ining ichkarisida sokin bir ko'l bor. Anchayin xilvat, tinch go'sha. Ammo suv ostida Buyuk Britaniyaning chuchuk suvda yashovchi eng yirik yirtqichlardan biri yashaydi. U qo'rqinchli, vahshatli. Ulkan cho'rtan baliq bu. Daryo bo'risi deb ham atashadi uni. Cho'rtan baliq ko'rinishidan nayzaning uchligini eslatadi. Tanasining uzunligi esa 1,5 metrgacha yetadi. Bu antiqa baliq Britaniyaning ko'p suvlarida yashashini hamma ham bilavermaydi. Cho'rtan baliq o'ljasiga pistirmadan hujum qiladi. Pichoqdek o'tkir tishlari bilan baliqlar u qurbaqadan tortib, dala sichqon u o'rdaklargacha hammasini mahkam tutib oladi. Suzgichlarni to'g'ri joylashtirib, cho'rtan baliq qimirlamay, sezdirmay turadi o'zini. Uzun mushakdor tanasi tufayli o'ljasiga yashin tezligida tashlana oladi u. Oldingi tashlanganda esa uning tezligi soatiga 16 kilometrgacha yetadi. Suv ostida ba'zan shunday fojialar ro'y beradiki, yaxshisi bu haqda bilmagan ma'qul. Yozda botqoq ko'rinishi o'zgaradi. Yana tanish manzara namoyon bo'ladi. Atrofda rang-barang ninachilar uchib yuradi. Yer yuzidagi eng moslashuvchan mavjudot bular. Bu yerlarda hatto dinozavrlardan ham avval yashagan ular. Ammo eng qadimiy hasharotlardan birining qanday dunyoga kelishini hamma ham bilavermaydi. Uzunligi 5 santimetr keladigan bu mavjudot ninachi lichinkasi. O'sib borarkan qattiq tashqi qobig'ini 15 martagacha o'zgartiradi. Suv ostida 2 yil yashagach, lichinka yo'lga chiqib, ilk beshigi bilan xayrlashadi. Tabiatdagi eng antiqa evrilishlardan birining payti keldi. Tungi mudhish manzaralarni eslatuvchi maxluq endi butunlay o'zgaradi va Britaniya yoz mavsumining o'ziga xos ramziga aylanadi. Eski qobiq ichra yangi hayot paydo bo'ladi. Bosim kuchayib boradi va nihoyat qobiq yoriladi. Va yer yuzida mutlaqo o'zgacha bir hasharot paydo bo'ladi. Hozir bu ninachi juda zaif. Istagan bir qushning o'ljasiga aylanishi mumkin u. Havodan nafas olgach,
hasharot jussasini tiklay boshlaydi. Qon vazifasini o'tovchi suyuqlik qanotlarni to'ldiradi va asta yoyiladi ular. Ninachi mutlaqo himoyasiz. Tanasi va qanoti qotmaguncha uchib keta olmaydi u. Ammo ninachilar million yillik evolyutsiya jarayonida bu evrilish uchun eng mos paytni topishga o'rganib olgan. Lichinka suvdan erta tongda chiqib keladi. Bu paytda yirtqichlar hali uxlab yotgan bo'ladi. Qanotlari qotgach, shaffof tusga kiradi. Bir soatdan so'ng ular butunlay yoyiladi. Va tonggi shu'lada yaltiray boshlaydi. Ninachining kuchli mushaklari asta qizib, birinchi parvozga shaylanadi. Qanotlari uchishga tayyor. Va ninachi uchib ketadi. Suv ostida 2 yil lichinka holatida yashab, bu evrilishni boshdan o'tkazgach, ko'p ninachilar atigi 2 hafta yashaydi. Bu muddat o'zga juft topish uchun mo'ljallangan, ammo ayrim ninachilar antiqa tomosha ko'rsatishga ham ulguradi. Somerset yaqinidagi qamishzorlarda tong ota boshladi. Ninachi tun bo'yi qimirlamay turgan, shudringdan namiqib, sovuq qotib, quyoshni sabrsizlik bilan kutmoqda ular. Tur dog'li ninachilar o'z shaklu shamoili bilan boshqalardan ajraladi. Yana bir jihati, bu ninachilar bir-biriga jips, yonma-yon turadi. Yuzlab ninachilar sokinlik ichra kutmoqda. Ehtimol to'da bo'lib tursa, o'zini bexatar sezar, ammo buning asl sababini bilolmaymiz biz. Quyosh tepaga ko'tarilib, ularni isita boshlaydi. Qanotlari bazo'r qurishi bilan ninachilar uchib ketadi. Tomoshaning eng avj qismi bu. Britaniya botqoqliklaridagi qushlar bo'g'inoyoqliklar bilan oziqlanadi. Ammo ba'zi mavjudotlarni topish oson emas ularga. Masalan, suv o'rgimchagini. Britaniyada o'rgimchakning 650 dan ortiq turi mavjud. Ammo mana bu o'rgimchak suv ostida yashaydigan yagona tur hisoblanadi. Suv ostida yashasa ham havodan nafas oladi u. Shu bois havoni o'zi bilan olib yuradi. Havo esa faqat suv sirtida. Havo pufakchalari uning panjasidagi tolalarga va qorniga yopishadi. Ammo buning o'zi kamlik qiladi. U sugallaridan tola chiqarib, to'r to'qiy boshlaydi. Biroq o'ljani ilintirish uchun emas bu. Balki o'ziga xos batiskaf.
Yirik pufakchalarni bir joyga yig'arkan, o'rgimchak o'ziga rezervuar, havo saqlanadigan kamera yasaydi. Kamera devorlari mustahkam bo'lish kerak, chunki rezervuar kengayib boradi. Havo olish uchun u bir necha marta suv sirtiga chiqadi. Ushoqdek o'rgimchak uchun juda og'ir ish bu. Kamera faqat havo zaxirasi degani emas. Ayni chog'da suv ostidagi boshpana hamdir. Bu yerda o'rgimchak dam olishi va tuklarini quritib olishi mumkin. Endi kuniga bir marta suv sirtiga ko'tarilib, havo zaxirasini to'ldirib borsa bo'lgani. Mana shunday qilib bu o'rgimchak o'ziga xos bo'lmagan yashash makonini zabt etadi.